Assalomu alaykum, Ustrend kanali obunachilari va tasodifiy tomoshabinlar. Ustrend kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Ustrend kanalida yangi bo'lsalaring, pastda turgan podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yinglar. Videomiz keng tarqalib, boshqa do'stlarimizga ham foydasi tegadi do'stlar. Birortasi qidirib yurayotgan bo'lsa, aziz do'stlar, foydasi tegadi degan umiddamiz aziz do'stlar. Bugungi video roligim, ya'ni ko'pchilik qidirib yuradi, ya'ni blokirovka holatida videoga olish dasturini sizlarga obzorni qilib ko'rsatib beraman aziz do'stlar. Ya'ni mana shu programmamiz hisoblanadi, mana shu programmamiz hisoblanadi. Programmamizning ichiga kiramiz va programmamizning ichiga kirganimizdan keyin mana shu tugmani shunday bosib blokirovka qilib nima qilishlaring mumkin do'stlar. Nastroyka bo'limiga kiramiz va old kamera yoki orqa kamerani ishlatmoqchi bo'lsalaring video kamera bo'limiga kiramiz va передний kamera va kamera задний video qaysi nimada olmoqchi bo'lsalaring mana shundan tanlashlaring mumkin do'stlar. Qisqasi aziz do'stlar shu hozir buni iloji bo'lmadi. Iloji yo'q do'stlar, videoga olib ko'rsatish iloji yo'q. Endi buni Play Marketga kirib HD hozir aziz do'stlar video magnitofon deb yozar ekanmiz aziz do'stlar. Mana aziz do'stlar kirilik nimasida yozar ekanmiz HD fonovi video magnitofon deb yozsalaring aziz do'stlar kelib chiqadi va shu yerdan o'rnatib olib bemalol ishlatishlaring mumkin aziz do'stlar. Buni ko'pchilik qidirayotgan edi shu mavzuda kommentariyada nima bo'lganligi uchun video rolik qilishga urinib ko'rdim aziz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like va podpisatsiyalarni bosib bizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Internetimiz yaxshi ishlamayotganligi sababli naqa bo'ldi degan umid. Naqa bo'ldi aziz do'stlar, xayr sanoat bo'linglar.